Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum, ko'rsatuvimizning muhtaram muxlislari, jonajon diyorimizning aziz mehmonlari. Ayni damda bir olam ezgu niyatlar bilan ish mushlariga taraddud ko'rayotgan barcha muxlislarimizga oq yo'l va a'lo kayfiyat tilaymiz. Assalom O'zbekiston ko'rsatuvining chorshanba soni ijodkorlari yana xizmatingizda ekanligimizdan juda xursandmiz. Bugun 18-dekabr. Ayni sanada tarix sahnasida nurli iz qoldirgan bir qancha mashhur insonlar tavallud topgan. Islom huquqshunosligining ulkan namoyondasi Burxoniddin Marg'unoniy ham aynan 18-dekabrda tavallud topgan. Olimning har kishiga yaxshilikni tilamaklik, o'zing uchun ezgulikni o'ylamaklik degan purma'no so'zlari bugungi kunda ham har birimizning hayotimiz uchun shiorga aylanishga loyiq. Biz ham muxlislarimizga bugun kun davomida ezgu amallardan ko'ngil munavvarligini tilab, dastlab taqvim sahifalarini ko'zdan kechiramiz. Xalqaro migrantlar kuni u 2000-yildan buyon o'tkazib kelinadi. Xalqaro arab tili kuni u 1973-yili Birlashgan Millatlar tashkilotining rasmiy va ishchi tillari qatoriga arab tili kiritilgan sana munosabati bilan belgilangan. 1856-yil ingliz fiziki Joseph Thomson tavallud topgan. U elektronni kashf qilgan va buning uchun 1906-yili Nobel mukofoti bilan taqdirlangan. 1921-yil Rossiya Federatsiyasi xalq artisti Yuriy Nikulin tavallud topgan. U I operatsiyasi, Kavkaz asirasi kabi filmlardagi ishtiroki bilan tanilgan. 1940-yil O'zbekiston xalq artisti Lutfulla Sa'dullayev tavallud topgan. U teatr va kinodagi bir qator rollar bilan muxlislar qalbidan joy olgan. 1946-yil amerikalik rejissyor Steven Spielberg tavallud topgan. U mamlakat kino tarixidagi eng muvaffaqiyatli va mashhur rejissyorlardan biri. Rejissyor Indiana Jones, Yura davri xiyoboni, Terminal kabi filmlarni suratga olgan. 1963-yil taniqli aktyor Brad Pitt tavallud topgan. U Oscar, Oltin Globus, BAFTA, Saturn mukofotlariga sazovor bo'lgan. 1969-yil ispaniyalik futbolchi darvozabon Santiago Canizares tavallud topgan. U 1992-yili Olimpiya o'yinlari chempioni bo'lgan. Ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Qadrli muxlislar, dasturimizning chorshanba sonida turizm mavzusiga alohida e'tibor qaratganmiz. Sohadagi yangiliklar bilan sizlarni tanishtirib bormoqdamiz. Bugun ham ana shu mavzuga to'xtalamiz. Yurtimizda turizmni rivojlantirish yo'nalishida O'zbekiston shaharlarining panorama tasvirini yaratish loyihasi yuzasidan suhbatlashish uchun studiyamizga mutaxassis taklif qilganmiz. Mehmonimiz Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi boshqarma boshlig'i o'rinbosari Ibrohim Barnoyev. Ibrohim aka, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Rahmat. Ibrohim aka, dastavval ushbu loyihaning yaratilishi va mohiyati haqida gapirib bersangiz. Mazkur loyiha ustida Turizm rivojlantirish davlat qo'mitasi shu yilning sentyabr oylarida ish olib boshladi. Bungacha o'rganishlar davom etdi. Bu loyiha Rossiyaning Yandex kompaniyasi bilan birgalikda amalga oshirildi. 6 ta shahrimizda, hozirgi kunda 6 ta shahrimizda o'sha panorama syomkasi olib bo'lindi bu. Qaysi shaharlar? Toshkent shahri, Xiva, Samarqand, Nukus, Shahrisabz, Buxoro shaharlari kiradi. Bu shaharlar aynan nima bu shaharlar tanlandi degan savol tug'iladi-da. Biza o'rganish natijalarini shunda ko'rsatdikki, hozirgi kunda o'sha Yandex izlash tizimiga, qidiruv tizimiga har oyda O'zbekiston nomi bilan qidiradigan qidiruvchilar soni, qidiruvchilar soni 1.5 millionni tashkil etdi. Masalan, Toshkent shahriniki 1 million oshiqroq, Xiva, Buxoroning turizmi oshiqroq, shuncha
Shuncha shaxs, ya'ni shuncha tashrif buyuruvchi hududimiz bo'yicha ma'lumot olish bo'yicha Yandex tizimiga kirib kelmoqda. Endi bu Yandex tizimida Qozog'iston ayrim shaharlarida joylashtirilgan, Turkiyaniki joylashtirilgan va Rossiyaniki va boshqa davlatlarga joylashtirilgan, lekin qo'shnilarimiz o'sha Turkmaniston, Qirg'iziston, Tojikiston, O'zbekistondagi ham joylashtirilmagan o'sha panorama syomkasi, ya'ni panorama syomkasi deganda nima tushuniladi? 360 graduslik. Masalan, obyektni o'sha suratga olsa, obyektni o'sha har tarafini, ya'ni to'rt tarafini ham o'sha aylantirgan holda ko'rish mumkin. Qanday joylashgan, atrofda nimalar bor, hammasi ko'rish mumkin. Aynan O'zbekistonligi yo'qligi uchun va bu nima uchun kerak turizmga degan savolga javob beradigan bo'lsak, ya'ni tashrif buyuruvchilar hozir ko'proq o'sha ma'lumotni qancha sifatli va o'sha o'zi xohlagandek olishni xohlayaptida. Shuning uchun biz ham o'sha yurtimizni o'sha targ'ib qilganda va o'sha istiqboldagi turistlar deymiz, ularga yetkazishda aynan bu usuldan ham biz foydalanishimiz kerak yurtimizni targ'ibot qilishda. Ibrohim aka, axir yurtimizda tarixiy shaharlar juda ko'p, turizm jihatdan rivojlantirilishi lozim bo'lgan shaharlar juda ko'p. Kelgusida ham boshqa shaharlar ham qamrab olinadimi mana shu loyihaga? Da, albatta, bu hozir 6 ta shaharni qamrab oldi. Aynan 6 taligi o'sha tashrif buyuruvchilar ko'p izlashidan kelib chiqdi. Talabga qarab bu narsa 6 ta shaharni 6 ta shahar bo'yicha loyihani amalga oshirdik. Keyingi maqsadlarimiz shundan iboratki, o'sha yurtimizda barcha hududlarni qamrab olish va shundan iboratki, hozir faqat o'sha ko'chalar, aynan o'sha turizm obyektlariga, madaniy meros obyektlariga boradigan ko'chalar olingan bo'lsa, binolarni o'zi olindi. Endiki keyingi bosqichda biz o'sha shu obyektlarni ichkariga kirgan holda obyektlarni ham o'zlarini o'sha masalan muzeylarni, turizm obyektlarini ishlarini ham panorama syomka olib qo'yish, ya'ni tashrif buyuruvchi o'sha obyektni ko'radi va ichkariga kirib o'sha qanaqa eksponatlar joylashgan va nimalar borligini ko'rish mumkin. Keyingi bosqichda mana shu narsani amalga oshiramiz. Ibrohim aka, aynan Buxoroning qaysi ko'chalarida tasviri tushirildi? Buxoro shahrini hamma ko'chalari olindi. Endi Toshkent shahrida ham, boshqa hududlarda ham, boshqa shaharlarda ham shu narsaga nima qilindi, ya'ni o'sha maxsus o'sha obyektlar bor, u obyektlar panorama syomkalarga olinmadi. Lekin Buxoro shahri shu tarixiy markazlar olindi, ya'ni yurtimiz bo'yicha 2000 km dagi masofa olingan. Hozirgi kunda Buxoroni hamma obyektlari kirgan bu panorama syomkasiga, chunki talab Buxoro shahriga yuqori. Aynan MDH davlatlaridan, ya'ni mustaqil davlatlar hamdo'stligidan Buxoro shahriga bo'lgan talab juda yuqori. Bejiz Buxoro haqida so'ramadingiz, Adilmurod? Albatta, muxbirlarimizdan biri aynan Buxoroning turizm salohiyati haqida bir lavha tayyorlagan. Hozir ushbu lavhani tomosha qilib, keyin suhbatga qaytamiz. Marhamat. Mamlakatimiz prezidentining 2016-yil 2-dekabrdagi O'zbekiston Respublikasining turizm sohasini jadal rivojlantirishni ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni qabul qilingandan keyin o'tgan 3 yil davomida qadimiy Buxoroda soha taraqqiyoti yo'lida eng qulay shart-sharoitlar, qolaversa iqtisodiy va huquqiy muhit yaratildi. Bu borada xizmatlar sifati tobora yaxshilanib, yangi loyihalar amaliyotga keng tatbiq etilayotganligini, yakunlanayotgan 2019-yil mobaynida amalga oshirilgan ishlar tahlili orqali yaqqol bilish mumkin. Masalan, yil boshidan viloyatda 15 ta yangi turistik marshrutlar ochilib, sayyohlarga sifatli xizmatlar taklif etilishi barobarida 150 dan ortiq oilaviy mehmon uylari faoliyati yo'lga qo'yilib, 200 ga yaqin yangi ish o'rni barpo etildi. Ayni chog'da Sharif shahardagi mavjud 713 ta qadimiy obida, muqaddas ziyoratgoh va madaniy yodgorliklarning 19 tasi qayta ta'mirlanib, aslini saqlagan holda yangi ko'rinish kasb etishi ushbu yo'nalishda muhim qadam bo'ldi. Sayyohlarni jalb qilish maqsadida ham viloyatda ancha sezilarli ishlar amalga oshirildi. Xususan aytadigan bo'lsak, agar yangi turizm marshrutlari tashkil etildi, madaniy meros obyektlarini tomosha qilishmiz, bu ya'ni ekoturizm, ekstremal turizm, davolash turizmi, ya'ni tibbiy turizm kabi yo'nalishlar bo'yicha ham sezilarli ishlar amalga oshirilmoqda. Bunga misol qilib, kuni kecha ochilgan
Buron Tepa Akademiya yodgorligi qo'shida joylashgan Safari Oasis ekoturizm markazini aytishimiz mumkin. Mazkur ekoturizm markazida sayyohlar borib o'zlarini ekstremal turizm borasidagi xohish istaklarini qondirishlari mumkin. Gastronomik turizm, ya'ni u yerdagi ot va tuyalarda sayr qilishlari mumkin. Kvadratsikl va jiplarda cho'l bo'ylab sayr qilishlari mumkin. Baliq ovi kabi xizmatlar tashkil etilgan. Bugun sohaga dahldor korxonalar tomonidan Buxoroning boy tarixi, o'tmish madaniyati, me'moriy yodgorliklari va qadimiy an'analarini dunyoga tanitish maqsadida imkoniyatlardan samarali foydalanib, tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Shu o'rinda ta'kidlash joiz bo'lsa, turizm sohasidagi xizmatlar eksporti 2018-yilda 43 million 800 ming dollarni tashkil etgan bo'lsa, 2019-yilda ushbu ko'rsatkich 71 million 800 ming dollarga yetkazildi. Viloyatga tashrif buyurgan sayyohlarga qulaylik yaratish maqsadida 2019-yilda yangi tadbirlar tashkil etildi. Demak, 20 dan ortiq 2019-yilda madaniy tadbirlar tashkil etildi. Bunga misol qilib aytishimiz mumkinki, o'sha Ipak va ziravorlar festivali, Buxoro shahar kuni, Buxoro hunarmandlari kuni, ziyorat forumi bo'lib o'tdi. Sayyohlarga xizmat ko'rsatish jarayonida birgina infratuzilmani o'zi bilan cheklanib qolmaslik kerak. Buning uchun o'sha infratuzilmani sayyohlarga yuqori darajada ko'rsatib berish, ya'ni xizmat ko'rsatish uchun kadrlar masalasi bizda ochiq turibdi. Demak, 2019-yilda Fransiyaning Vatel instituti, turizm instituti bilan hamkorlikda Buxoro davlat universitetida turizm yo'nalishi ochildi. Mazkur turizm yo'nalishida shu o'quv yilida 80 nafar talabalar o'qishga qabul qilindi. Bu talabalar demak, 3 yillik faoliyatini Buxoroda amalga oshiradi va 1 yil to'liq Fransiyada tahsil olib qaytadi. Darhaqiqat, mamlakatimizda eng muhim iqtisodiy tarmoqlardan biriga aylanib borayotgan turizm sohasi Buxoroda yangi loyihalar asosida keng ko'lamda rivojlantirilmoqda. Bu esa yurtimiz iqtisodiy qudratini mustahkamlash va xalqimiz farovonligini oshirishga xizmat qilishi bilan yanada ahamiyatlidir. Hamid G'afurov, Mirshodjon Sharipov, Assalom O'zbekiston dasturi uchun Buxorodan maxsus tayyorlandi. Lavhadan ko'rinib turibdiki, turistlar soni o'sha Buxoro shahriga ham o'sha oshib bormoqda. Bugungi kunda aynan masalan oladigan bo'lsak, 11 oy ichida o'sha 6 million 200 ming turist tashrif buyurdi. O'z navbatida Buxoroga bo'lgan o'sha qiziqish oshganligi va turistlarning o'sha tashrifi yuqoriligini ko'rishimiz mumkin. Ibrohim, panorama tasviri yaratilgan mamlakatlarning bu jarayondagi istiqboli ham o'rganib chiqildimi? Rossiyadan tashqari. Albatta, o'rganib chiqildi. Yandex asosan o'sha hozirgi kunda MDH davlatlari, ya'ni mustaqil davlatlar hamdo'stligi hududida keng tarqalgan holat yuritadi, lekin Turkiya davlati ham o'z panorama syomkalarini joylashtirgan, panorama tasvirlarini joylashtirgan. Endi uning sababi ham bor. Masalan, tahlil qilgan shu narsa ko'rindiki, Turkiyaga o'sha boradigan asosiy turistlar o'sha MDH davlatlaridan-da. Shuning uchun Turkiya aynan shu tizimga joylashtirgan. Endi bizga kelajakda Google kompaniyasi bilan hamkorlikda bu ishlarni amalga oshiradigan bo'lsak, butun o'sha dunyo miqyosida keng yana targ'ib qilishimiz mumkin hududimizni. Chunki Google asosan o'sha butun jahonda o'sha ingliz tilida gaplashadigan, shu butun dunyoga yo'naltirilganda Yandex'ga hozirgi kunda o'sha MDH davlatlarini chegaralanib turibdi. Chunki bizning asosiy maqsadimiz o'sha qaysi yo'l bilan bo'lsa ham o'sha har xil metodlar bilan deymiz, o'sha yurtimizni har xil usullar bilan yurtimizni targ'ib qilishdan iborat. Bu qanday qulayliklar yaratadi? Endi yuqorida aytib o'tganimdek, hozirgi kunda O'zbekistonga tashrif buyuradigan turistlarning asosiy qismi, ya'ni 86% deymiz, 90%gacha bo'lgan qismi aynan qo'shni davlatlar MDH mamlakatlaridan. Endi bu xorijiy tajribadan xuddi shundayki, ya'ni asosiy o'sha turizm rivojlangan mamlakatni qo'shnilari ko'proq kelishadi. Bizda ham hozir shunday jarayon, bu hech qanaqangi nima deydi, o'zgacha holat emas. Bu nima beradi bizaga? Ya'ni buni bu imkoniyatdan mahalliy
Mahalliy turistlarimizdan xorijiy turistlardan foydalanish mumkin. O'zi o'sha rejalashtirilgan tumanga yoki o'sha yurtimizda o'sha ma'lum bir qismiga bormoqchi bo'lsa turist oldindan o'sha ko'chalarni ko'rishi mumkin. Va ko'chalarda qayerda restoran joylashgan, qayerda o'sha yoqilib qo'yish shoxobchasi joylashgan, obyektga qanday boradi va obyektni atrofi qanaqa holatda. Hammasini ko'rish mumkin. Oldindan o'sha rejalashtirishi mumkin. Ya'ni mashinada kel, transportda keladimi yoki o'sha velosipeddan, hozir velosipeddan sayohat qilishlar bor yoki yayov keladimi? O'zini o'sha adashmasdan nima deydi? O'zini tayyor sayohat xaritasi bu. Tayyor sayohat xaritasi, ya'ni oldindan ko'rgan holda, oldindan bilgan holda kelish imkoniyati bo'ladi. Ya'ni tasavvur qila oladi, ya'ni qayerga boryapman, nimani ko'raman, ya'ni O'zbekiston qanday degan o'sha tasavvurga ega bo'ladi bu orqali. Albatta va tabiiyki, yurtimizning sayyohlik jozibadorligini yanada yuksaltirishga xizmat qiladi mazkur loyiha. Mazmunli suhbat, kerakli ma'lumotlar uchun tashakkur. Studiyamizga xush ko'rdik. Rahmat. Turizm sohasiga oid turkum suhbatlarimizni kelgusi dasturlarimizda yana davom ettiramiz. Salomat bo'ling. Aziz muxlislar, biz dasturimizni muxbirimizning galdagi lavhasi bilan davom ettiramiz. Yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish, ular o'rtasida kitobxonlikni keng targ'ib qilish bo'yicha tizimli ishlarni amalga oshirishga yo'naltirilgan 4-chi tashabbusning amaliy ifodasi sifatida Toshkent shahar ta'lim xalq ta'limi boshqarmasi va Registon o'quv markazi hamkorligida Toshkent shahri miqyosida eng yaxshi kitobxon ko'rik tanlovi o'tkazildi. Tanlovga 13 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarning 1000ga yaqin ijodiy ishlari qabul qilindi. Ishtirokchilar o'zlarining o'zbek, rus va ingliz tillarida yozgan insholari bilan qatnashdi. Taqdim etilgan ishlarni malakali mutaxassislar tekshirdi. Tekshirish jarayonida inshoning barcha talablari hisobga olindi. Asosiy urg'u mustaqil fikr, original g'oyalar miqdori va sifatiga qaratildi. 5ta tashabbus doirasida kitobxonlikni oshirish, kitobxonlik savodxonligini, kitobxonlikka e'tiborni kuchaytirish maqsadida mana shunaqa tanlovlar tashkillashtirganmiz. Bu tanlov 10 oktyabrdan 10 dekabrgacha davom etdi. Hamda mana shu tanlov doirasida bizga 1000dan oshiq insholar topshirildi. Hamda biz bu insholarni sinchiklab o'rganib chiqib, mana bugun o'shalarni orasida 200ta eng yaxshisini tanlab, taqdirlash marosimini o'tkazyapmiz. Bu tanlovda men Abdulhamid Sulaymon o'g'li Cho'lponning kecha va kunduz asari haqida qog'oz qoraladim. Ya'ni bunda shartlarga binoan o'quvchi o'zi mavzu tanlagan holatda yozish kerak edi. Mening mavzuim dono bo'lmoq uchun ham bilimsizdan o'rganmoq kerak degan mavzuni ana shu yoritib chiqdim. Ya'ni bu asardagi eng ko'p asosiy e'tiborimni qaratgan joyi bu asardagi muammolar, ya'ni o'sha davrdagi muammolar bugungi kunda ham uchrab turgani biz ajablantiradi. Shu haqida yoritdim. Toshkent shahri miqyosida o'tkazilgan eng yaxshi kitobxon ko'rik tanlovida poytaxtimizdagi umumta'lim maktablari, akademik litsey va kasb-hunar kolleji o'quvchilari hamda oliy ta'lim muassasalari talabalari ishtirok etib, o'z iste'dodini namoyon etishdi. Taqdirlash marosimi ko'tarinki ruhda bo'lib o'tdi. Tashkilotchilar tomonidan ko'rik tanlov g'oliblariga sertifikat va esdalik sovg'alari topshirildi. Yaxshi kayfiyatda mazali nonushta dasturxoni atrofida ko'rsatuvimizni tomosha qilayotgan barcha muxlislarimizga yana bir bor yoqimli ishtaha tilab dasturimizni davom ettiramiz. Eslatib o'tamiz, bugun 18-dekabr chorshanba. Aynan bugungi sanada tavallud topgan mashhurlar qatorida O'zbekiston Respublikasi xalq artisti Lutfulla Sa'dullayev ham bor. Ana shu munosabat bilan hamkasbimiz ijodkori bilan suhbatlashib, bir yo'la qiziqarli lavha ham tayyorlab kelgan. Birozdan keyin uni albatta e'tiboringizga havola qilamiz. Yangi bo'layotgan saylovlar
o'tgan saylovlardan tubdan farq qiladi. Bugungi bo'ladigan bu saylovlar yangi O'zbekiston, yangi saylovlar shiori ostida bo'lishi bu bejiz emas. Deputatlikka nomzodlarni qo'ygan insonlar ham o'z dasturlarida mana shu xalq kelib chiqib, xalqni bergan savollari, xalqni dardidan kelib chiqib, mana shu o'z dasturlarini tuzmoqda. Xalq befarq emas bu saylovga. Yurtimizda har bir chekka qishloqlarida ham bu xalq saylovga o'z munosabatlarini bildirib, mana shu hayotda bo'ladigan yoki yurtimizning ravnoqiga hissasini qo'shadigan ba'zi bir masalalarda deputatlardan ro'y-ros ochiqchasiga talab qilib so'rayapti. Qo'yiladigan nomzodlar fikr doirasi keng va xalq vatanni oldida bir o'z mas'uliyatini his qilgan holda yondashadigan deputatlar bo'ladi deyishiga men ishonaman. Mana shu keladigan saylovlarda mana shunday bir halol haqchil o'zini fikr, mulohazalari, ish yuritishini dasturda yozib qolmasdan uni ijrosini ta'minlashda ham o'zini mustaqil fikriga ega bo'lgan insonlarga albatta xalqimiz o'z ovozini beradi. Bugungi sanada tavallud topgan fransiyalik mashhur faylasuf Sharl Montesquieuning bitta odamni baxtli qilish uchun qancha ter to'kmoq kerak-a degan so'zlari bor. Menga qolsa-ku ham bir insonni baxtli qilishni ko'zlab intilayotgan, ter to'kayotgan insonning o'zi aslida baxtlidir. Buni uning o'zi anglashi yoki anglamasligi esa boshqa masala. Umuman o'z oldiga katta maqsadlarni qo'yib, mehnat bilan maqsadlarga erishayotgan inson eng baxtli insondir. Bu ro'yxatga biz mashhur aktyor Brad Pittni ham qo'shish mumkin deb o'ylayman. Albatta. Dastlab Dallas serialida kichkinagina epizodni o'ynagan besonaqay bolakay vaqt o'tib, dunyoning eng yaxshi erkak aktyori nominatsiyasida g'olib bo'lishini hech kim xayoliga ham keltirmagan. Haqiqiy ismi William Bradley Pitt bo'lgan amerikalik taniqli kinoaktyor Brad Pitt 1963 yil 18-dekabrda Oklahoma shtatining Shawn shahrida tug'ilgan. Bo'lajak aktyor oddiy amerikaliklar oilasida o'sgan. Uning otasi avtoulov kompaniyasida menejer bo'lib ishlagan, onasi o'qituvchi bo'lgan. Maktabda u sport bilan shug'ullangan, musiqa to'garagiga qatnashgan va talabalar boshqarmasi a'zosi edi. O'qishni tugatgach, yigit Kolumbiya universiteti talabasiga aylandi. U yerda reklama ishlari va jurnalistikani o'rgangan, biroq u o'z kasbi bo'yicha ishlamadi. Universitetni tugatgach, Gollivudni zabt etish uchun ketdi. O'sha paytda William Bradley ismini o'zgartirdi. Gollivudga kelgach, tajribasi kamroq, Brett haydovchi sifatida ishlay boshladi. Shundan so'ng unga mebel tashuvchisi bo'lish taklif qilindi. Ammo bu ish yigitni qoniqtirmadi. Bir necha oydan so'ng u mashhur restoranlar tarmog'ining xodimi bo'ladi. Pitt bir daqiqa ham taslim bo'lmadi va doimiy ravishda aktyorlik mashg'ulotlarida qatnashdi. Professional faoliyatining boshlanishi ko'p qismli Dallas serialidagi rol edi. Ko'p o'tmay Brett yana bir nechta seriallarning epizodlarida paydo bo'ldi. 1988 yil boshlanishi bilan u Quyoshning qorong'u tomoni filmidagi asosiy rollardan birini oldi. Lekin film faqat 10 yildan keyingina ekranlarga chiqdi. Keyingi bir necha yil uning ijodiy faoliyati rang-baranglik qo'shdi. Parallel dunyo yarim eksperimental filmida detektiv rolini o'ynadi. Daryo oqati dramasidagi navbatdagi rol uchun aktyor baliq tutishni o'rganishiga to'g'ri kelgan edi. 1995 yilda 12 maymun filmidagi roli uchun Oscar mukofotiga nomzodi qo'yildi. Rolga moslashishi uchun aktyor chekishni tashlashi lozim edi, chunki filmdagi nutqi tez va ravon bo'lishi kerak edi. Ijodkor 1996 yilda aktyorlik karyerasida ajoyib o'sishga erishdi. Avval u Uyqudagilar filmida o'ynadi. Haqiqiy voqealarga asoslangan kartina aktyorga shon-shuhratning yana bir qismini olib keldi. Uning ortidan Tibetda 7 yil filmida paydo bo'ldi. Jo Black bilan tanishing mistik dramasida aktyor odam qiyofasida o'lim rolini o'ynaydi. Tanaffusdan keyin 1999 yilda Pitt kinoga qaytdi va rejissyor David Fincherning Jang klubi filmida bosh rolni o'ynadi.
Ushbu kartina uni butun dunyoga mashhur qildi. 2000-yilda u ko'p qismli do'stlar serialining bir seriyasida rol o'ynadi. Troya filmi uchun prokatda 500 million dollar to'pladi. Yunon qahramoni Achilles roli uchun Brett 6 oy davomida mushaklarini chiniqtirdi va qilichdan foydalanish mahoratini o'rgandi. Kartina Pittning karyerasini yangi bosqichga olib chiqdi. Ijodkorning bosh rollar uchun oladigan haqqi har yili o'sib bordi. Unga eng katta pul mukofotini Benjamin Buttoning sirli hikoyasi filmining bosh qahramoni olib keldi. Brett Pitt ham birinchi ham ikkinchi darajadagi eng yaxshi erkak rolini ijro etgani uchun Oltin Globus mukofotiga bir necha bor da'vogarlik qilgan. Shuningdek, 2012-yilda u Oscar mukofotiga nomzod bo'lgan. So'nggi yillarda Brett 12 yillik qullikda, G'azab, Vaqt sayohati, Moviy sohil, Pasayish uchun o'yin filmlarda ishlashga muvaffaq bo'ldi. Brett Pitt birinchi Oscar mukofotini 2014-yilda olgan. 12 yil qullikda dramasi Amerika Qo'shma Shtatlari Kinoakademiyasi tomonidan yilning eng yaxshi filmi deb topildi. Pitt kartinaning prodyuserlaridan biriga aylandi va unda ikkinchi darajali rol o'ynadi. 2017-yilda uning keyingi prodyuserlik loyihasi muvaffaqiyatli bo'ldi. Oy nuri filmi e'lon qilingan 8 ta nominatsiyadan 3 tasi Oscar mukofotiga, shu jumladan yilning eng yaxshi filmi nomiga ham sazovor bo'ldi. Kelajakda ijodkordan yana ajoyib rollarni kutib qolamiz. Mana aziz muxlislar, va'da qilgan suhbatga ham gal keldi dasturimizda. O'zbekiston Respublikasi xalq artisti Lutfulla Sa'dullayev bilan bo'lgan suhbatni nazarda tutyapmiz. Bugun 18-dekabr. O'zbekiston Respublikasi xalq artisti Lutfulla Sa'dullayev tavallud topgan kun. Ijodiy guruhimiz nomidan samimiy tabriklaymiz. Endi suhbatni tomosha qilaylik. Teatr va kino olamida o'zining takrorlanmas rollari bilan ijod maktabini yaratgan san'atkor, ustozoda aktyor, O'zbekiston xalq artisti Lutfulla Sa'dullayev bugun qutlug' 79 yoshni qarshiladilar. Assalomu alaykum ustoz. Tavallud ayyomingiz bilan chin qalbdan muborakbod etamiz. Uzoq umr yo'lingizda sihat salomatlik hamda ko'ngil xotirjamligi sizni aslo tark etmasin. Rahmat. Mana bu 3-chi kitobim menikacha sizga. Rahmat kattakon. Salomatligingiz qanday? Yaxshimisiz? Ko'z tegmasin. Endi ichkariga kiring. Mana ustoz, yarim asrdan ziyod ijodiy faoliyatingiz davomida teatr, kino hamda videofilmlarda 700 dan ortiq rollarni ijro etgansiz. Mana hozir ham ko'plab kliplarda va reklama roliklarida ko'plab chiqishlar qilyapsiz. Ayni damda bulardan tashqari yana qanday yangiliklar ustida ishlayapsiz? Bugun iyun oyida diplom spektaklim bilan Google Revizorida Xlistakov o'ynaganman. 23 iyun kuni ham shu tordan to'g'ri ko'rsatuv bo'ldi. Nasriddin yoshligi degan Yusuf Azimzoda Ozarbayjon dramaturgiyasi bor. O'shani men 2007-yilda qo'yib berdim. Hali ham o'sha asar ketyapti. O'zbekistonni qariyb hamma viloyatlarda 3-4 marotabadan gastrolga borib kelishgan. Shu spektakl juda zamonaviy. Tanqidchilar ham, teatrshunoslar ham, rosa rejissyorlar ham, san'atshunoslar ham rosa maqtashgan. Alimardon To'rayev. Bu rol hayotingiz davomida sizning tashrif qog'ozingizga aylangan rol desak ham bolaqa bo'lmaydi. Keling shu Bahor qaytmaydi videofilmi haqida biroz xotirlasak. Bu romantika televizion teatrida ketgan. Romantika televizion teatrida Mirabbos Mirza Ahmedov rol taqsimoti qilganda Alimardonni menga bergan, Gulchehraga muqaddamni bergan. Endi Klarani o'ynaganlar 3 galda 3-3tasi 3 xil o'ynadi. Men endi Bahor qaytmaydini birinchi ijro 74-yilda bo'lgan, mart oyida. Keyin xat ko'p kelgan ekan, 75-yilda yana jonli ijro bo'lgan. Ikkinchi galdagida Klarani hozirgi Shams Qamar Mansur va ijro etgan, yaxshi ijro etgan. Endi Bahor qaytmaydini ikkinchi varianti, ikkinchi varianti videofilm qilish kerak. Film qilib olamiz.
Mana hazır iki üçte rejissörlerimle gəpləşiyorum ben. Hesab ki, Otkun Haşiyev ki, ulan şagirdleri Erkin Usmanov degen adam kısa yazgan. Yine Baharın kayıttı. O Şavkat Torayev hakkında, Ali Kişkin'e bağlı var idi Şavkat Torayev. O şey katta bulup, küçülü aşkülaşı bulup gitti. Bilamiz ki, Alimardon To'rayevni mashhur qilgan o'sha ketmoqdaman qo'shig'i ko'plab tomoshabinlar qalbidan chuqur joy egallagan. Biz esa rejissyorlarimizdan iltimos qilib qolgan bo'lardik. O'sha barchamiz sog'ingan Bahor qaytmaydi filmidan qisqagina parchani tomoshabinlar e'tiboriga havola etishsin. Siz oilaviy tarzda, ya'ni turmush o'rtog'ingiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Gulchehra Sadullayeva hamda kenja qizingiz iste'dodli aktrisa Muqaddas Sadullayeva bilan birgalikda Ozod Shamsning Bebaho ginam o'tkir syujetli filmda birgalikda suratga tushganmiz. Va aynan shu filmni suratga olish ishlari tugagandan so'ng shu film jarayonida bosh qahramon rolini ijro etgan qizingizni achchiq qismatiga achinib, azbaroy kuyunganingizdan suratga olish ishlari yakunlangandan so'ng salkam bir oy davolanishingizga to'g'ri kelgan ekan. Demak, o'zingiz yaqinlaringiz bilan birgalikda rol ijro etish unchalik ham oson emas ekanda. Men o'zimga yaqinlar bilan tushsam, yig'ini mishlinlik deydi. Bir fikrli degan insonlar biz hamiz. Bir-birimizni tushunib rol ijro etamiz. Albatta, hamma qon tomirimni ishlatish uchun butun organizmim shu obrazga kirishi uchun men tayyorgarchilik qilaman. Uyda bo'lmaganda 5-10 marta o'sha holatga kiraman. Keyin repetitsiya jarayonida yana 1-2 marta kiraman. Keyin syomkada 1 dubl, 2 dubl, 3 dubl yana kiraman. Odamlar 1 marta o'shani asabi buzilib o'tadigan joyi bo'lsa, men 20-30 marta o'tkazaman. Bolalarimdan qutuldim. Navaralarimdan sekin-sekin qutulyapman. Uylantirib turmushga chiqarib, ana endi qolgan umrim muxlislarimga, mana sizlarga, mana shu komandaga, syomka qilyapgan komandasi assalomu O'zbekistonga va qolaversa millionlab muxlislarimga. Ana shu betoblik chog'ingizda sizga salomatlik tilab, tezroq sog'ayib ketishingiz barobarida Bahor qaytmaydi 2 yoxud Alimardon To'rayevning qaytishi video filmini nima deysiz, tomoshabinlarimiz uzoq kutib qolishmadimi? Uzoq kutib qolishdi. Hisob prodyuserim men bor edi, menga yordam beradigan operatorni ham oldik, rejissyor o'zim bo'lishim kerak edi. Shu obyekt ko'rgan chiqdi so'qoq tomonga. Kumushkonga, Kumushkonning tepasida o'sha Alimardon To'rayev mashina halokatida ishidan uchib chiqib ketib, mashina pastga tushib umuman portlab ketish kerak. Portlab yonish kerak. Uni ham mo'ljallab qo'yilgan. Alimardon To'rayev daraga, darani bu yoqqa tushib ketadi. Qanaq qilib 30-40 metrdan tushgan odam tirik qoladi. Sasnalar, archalar, do'lanalar, yana boshqa xil daraxtlarga urilib tushib, o't-butlari shilinadi, yuzlarda shiramlar paydo bo'ladi va o'sha insult holatida bo'lganda o'rmonchilar ertalab azonda uni olib ketishadi. Eng chuqur qishloqqa olib ketishadi. O'zim turadigan qishloqqa. O'tda bitta qozoq tabib bo'ladi, 100 donishgan. Bitta o'zi yashaydigan.
o'shanga olib borib qo'yishadi de, o'sha qaraydi, xavotir olmanglar, men o'zim bilan yashaydi bu. Esi kelmaguncha, kelguncha, esi kelguncha joyiga. Ana o'shanaqa joy qilganmiz. Chuqur qishloq nima uchun chuqur qishloq? Oyna tog'i edi muqaddam ketgan joy. Chuqur qishloq nima uchun chuqur qishloq? Chuqur qishloqda televideniya yo'q umuman. Radio ham ana bitta ikkita radiosi bor xolat. Demak, Alimardon To'rayev tanishmaydi u yerda. Yo'q, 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 tanimaydi-da. O'sha tanimaslik uchun shuni qilganman-da. Endi uni ismini bilishmaydi. Inaki o'sha qozo aytadiki, bu Keldibay deydi. O'zi kelgan deydi. Keldibay deydi. Ana shunaqa qilib yana situatsiyalarni qilganman o'tkir akamga. Shunaqa yoqqanki, shunaqa yoqqanki endi o'shani syomka qildi. O'sha tog'i toshlarda sal-sal o'ziga kelib qolganda eslab qoladi. Miyasidan o'sha birinchi anaqa filmdagi lavhalarni berib yuboriladi. G'ira-shira qilib berib yuboriladi. Lutfulla Sa'dullayev nafaqat iste'dodli aktyor va rejissyor, balki yaxshigina yozuvchi sifatida ham mashhur. Jumladan bir nechta kitoblaringiz, ya'ni O'kinch, Qismatim hamda Meni kechir kitoblaringiz nashrdan chiqqan va ana shu kitoblaringizni muqovasida albatta sevgili rafiqangiz Gulchehra Sa'dullayevaning suratlari aks etgan. O'sha kitobda Qismatimda metrodan chiqdim, Vuzgorod tomonga yurishim kerak edi. Bir odam kelayotgan ekanlar. O'sha kioskga kitob bergan edi. Bir odam kelayotgan edilar, to'xtatdilar, men Mashmilliy universitetda professoriman, akademikman, ism shariflarini aytdilar. Men Qismatim kitobingizni o'qib chiqdim. Hamma kursimga 2 soat, 2 soat dars berdim. Tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'pti. Lutfullaxon, sizga rahmat. Yana nima uchun rahmat deyman? Dunyoda bironta yozuvchi ayolini rasmini muqovaga qo'ymagan. Siz birinchi qo'ygansiz. Endi bunaqangi juftlik o'sha Xinlan kinosi bor, Tangri yaratgan juftlik. Bu ham Tangri yaratgan juftlik. To'g'ri, o'rtada dokoromol ko'l bo'lishi bor, o'rtada janjal bo'lishi mumkin, u o'rtada u bu gaplar bo'lishi mumkin, lekin ularga biz e'tibor bermaslikka harakat qilganmiz. Gulchehra haqida nafaqat agarda kitob ekan. Men haykaltarosh bo'lganda, men haykal Gulchehrani haykalini, ramziy haykalini yaratgan bo'lardim-da. Tilagimiz yana uzoq yillar davomida mana shunday sinovlarga bardoshli, baxtiyor umr yo'lingiz bilan yoshlarga ibrat bo'ling. Qiziqarli va mazmunli suhbatingiz uchun tashakkur. Bugun 18-dekabr. Yurtimizda qancha-qancha chaqaloqlar dunyoga keldi, keladi bugun ham. Bu qancha-qancha xursandchilik va shodlik degani. Ular orasidan ham xalqimizga xizmat qiladigan ne-ne taniqli insonlar kelgusida yetishib chiqadi. Hozir ular ingalab turishgan bo'lsa ajab emas. Albatta, balki uyingizda katta iste'dod egasini tarbiya qilayotgan bo'lishingiz mumkin. Aslida har bir go'dakka ana shunday e'tibor va g'amxo'rlik bilan qarash lozim. Men Hamdamov Javlonbek, Toshkent pediatriya tibbiyot institutining 4-chi bosqich talabasiman. 2018-yil mart o'g'lon davlat mukofoti sohibiman. Mana hozir ko'rib turganingizdek, sevimli o'qish maskanimizga keldim. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, inson o'z vaqt boshqaruvi haqida qancha erta o'ylay boshlasa, ko'proq yutuqlarga erishib, hayoti baxtliroq kechar ekan. Agar siz talaba bo'lsangiz, bu intellektual rivojlanishning ayni vaqtidir. Bu davrda olingan bilim kelajak uchun mustahkam poydevor bo'ladi. Zero, yoshlik tajribalar uchun eng yaxshi imkoniyat. Shifokorlik eng insonparvar kasblardan biri bo'lib, u odamdan mustahkam iroda va insonlarga nisbatan mehr, muruvvat va ezgu muhabbatni talab qiladigan mas'uliyatli kasblardan biridir. Bu sohani tanlashimga asosiy sabab ilm-fan yo'nalishidan kelishimga onam sababchi bo'lganlar. Chunki onam Guliston davlat universiteti biologiya fanlari doktori, shu sababli biologiya, ya'ni ximiya, tabiiy fanlarga qiziqqan holda shu yoshligimdan meditsinaga, ya'ni shifokor bo'lishga juda ham qiziqqanman, o'zimda qiziqishim bo'lgan, shu sababli
ko'p o'qituvchilarimiz bilan birgalikda ustoz va shogird an'analarini olib borgan holda ko'plab o'zimizni ustimizda ishlab mana shu shifokorlik yo'nalishini tanlab mana hozirda ham sport bilan birgalikda meditsina ya'ni shifokorlik kasbini ham birgalikda olib bormoqdamiz. Bu yo'nalishda ko'plab ilmiy maqolalar, tezislar chiqarib, chet el ruznomalarda maqolalarimiz chop etilmoqda va bundan tashqari boshqa ya'ni chet davlatlarda bo'lib o'tayotgan ilmiy amaliy konferensiyalarda qatnashib, O'zbekistonimizda shifokorlari, yosh shifokorlari qanday kuch-quvvatga ega ekanligini ko'rsatib kelmoqdamiz. Mana hozir institutimizda yoshlar o'rtasidagi kompyuter texnologiyalariga bo'lgan bilimini oshirish laboratoriyasi xonasidamiz. Ya'ni kompyuterdan, internetdan foydalanib, o'zimga kerakli ma'lumotlarni olmoqdaman. Buni darsdan so'ng 30-40 daqiqa vaqtimni shu kompyuterga, xonasiga kelib, internetdan foydalanib, o'zimga kerakli ma'lumotlarni olishda, bundan tashqari turli xil prezentatsiyalarni tayyorlashda o'z vaqtimni ajrataman. Mana hozir kompyuter texnologiyalar asrida biz yoshlar o'zimizni mana shu kompyuter salohiyatlarimizni qanchalik darajada ekanligini ko'rsatish uchun hamma yoshlarimiz kompyuterdan foydalanishni, internetdan foydalanishni biladilar. Faqat bunda ozgina ogoh bo'lishimiz kerak, turli xil saytlardan, turli xil oqimlardan ogoh bo'lib, mana o'z yo'nalishimiz bo'yicha tibbiyot yo'nalishiga oid bo'lgan turli xil ma'lumotlarni olib foydalanishimiz kerak deb o'ylayman. Kitob insoniyat tarixidagi yaratilgan eng buyuk kashfiyotlardan biri desak adashmagan bo'lamiz, chunki kitob insoniyatni aqlan yetuk va ma'naviyatini kamol topishiga, bundan tashqari kitobda har bir yozilgan so'zlar va gaplar insonni ruhan mustahkam etadi. Kitobni allomalarimiz aytib o'tganlaridek, ko'p kitob o'qigan insonlarda, ya'ni kitobga va adabiyotga oshno bo'lgan insonlarda, ularni qalbiga hech qachon yomonlik in qurmaydi. Zero kitob o'qigan inson har doim undan yaxshilik va ezgulikni kutish mumkin. Buyuk allomalarimizdan yana qolgan fikrlardan biri, kitob o'qishdan to'xtagan kunimiz, fikrlashdan ham to'xtaymiz deb aytishgan. Bu gaplar bejizga emas. Ko'p kitob o'qigan odam dunyo qarashi keng, fikrlash doirasi ham keng bo'ladi deb aytsak adashmagan bo'lamiz. Mana o'zim ham institutimizning kutubxonasiga kirib, har kuni kamida 2 soat vaqtimni kitob o'qishga ajrataman. O'n 6 yildan beri muntazam shug'ullanib kelaman. Mana hozirda O'zbekiston terma jamoasida mashg'ulotlarni olib boramiz. Shu paytgacha erishgan yutuqlarim 16 karra O'zbekiston chempioni, 3 karra Osiyo chempioni va 4 karra jahon chempioni degan nomga sazovor bo'ldim. Mana o'zim kun tartibimning 2-3 soatini muntazam sport bilan shug'ullanishga alohida vaqt ajrataman. Vaqtning yana bir xususiyati, agar u o'tib ketsa, qaytib kelmaydi. Shuning uchun ham u inson sarflaydigan asosiy dastmoyadir. O'z hayotining har bir daqiqasidan unumli foydalanayotgan iqtidorli yoshlar millat zinati. Zero ular yurtimiz taraqqiyoti hamda uning jahon hamjamiyatida munosib o'rin egallashini ta'minlovchi muhim omildir. Iroda
Aziz teletomoshabinlar, dasturimizni kutgan mehmon keldilar. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, Do'stlik ordeni sohibasi Sevara Nazarxon studiyamizda. Xush ko'rdik studiyamizda. Assalomu alaykum, O'zbekistonim. Rasa shoshib sal kech qolib ham kelib qoldik. Muhimi ulgurdingiz. Ulgurdik. Sevara, agar qarshi bo'lmasangiz, menda bir taklif bor, chunki muxlislaringiz sizni sog'inishgan. Suhbatimizni ko'rgim kelar taronangiz bilan boshlasak. Sizning chiroyingizda. Birgalikdachi. Juda ham yaxshi bo'ladi. Qo'shilib turamiz mana. Umr oqmas bir tekistatdik. Kimlarnidir hasrat yengadir. Men toparman irodanilik. Ko'rgim kelar sizni negadir. Hayot ko'hna dono muallim. Sadoqatli do'st bo'lar ulim. Garchi sizdan nayrodir yo'lim. Ko'rgim kelar sizni negadir, kelar sizni negadir. Davomi konsertda. Qoyil, sehrli ovozingizga aslo ko'z tegmasin. Sevara, bu yil siz uchun juda omadli keldi. Do'stlik ordeni bilan taqdirlandingiz. O'sha payt ordenni taqishayotganda ko'nglingizda nimalar kechdi? Hayajonimni o'yladim. Qanchalik ko'p mehnat qilgan odamlar orasida o'sha o'tirib hayajonda. Hayajon bo'ldi asosan. Va nima ham derdim? So'zsiz. Shu bir katta ma'noda. O'z umuman sizning hayotingizda mana shunday mukofotlar qanday o'rin tutadi? Lekin bu safar boshqacha bo'ldi, chunki mehnat ordeni bu endi juda bir muhim narsada. Juda boshqa kayfiyat, boshqa o'ylagan shu narsalar umuman boshqacha. O'zim bilmadim-u, lekin mana shu payt bu narsa bo'lib ketgan. Hayolimda ming narsa o'tgan, hech narsani ham tushunmadim, to'g'risini aytsam. Shu bilan birgalikda birinchi inson shu turgan ko'zimda hayajonim bo'lgan. Bo'lganlar ularga ham berib yubordim bu ordenni. Sog' bo'ldim. Juda xursandman. Sevara, sanoqli kunlardan keyin 21-22 dekabr kunlari sizni Humo arenasida yakkaxon konsertingiz bo'lib o'tadi. Hayajon bo'lsa kerak, chunki katta saroy. Nima uchun Humo arena? Muxlislaringiz sig'may qolishdan qo'rqdingizmi? Kimdir mana yaqin orada ham o'qidim. Shu bunaqa arenalarda xokkey bo'lish kerak, nimaga konsert qo'yasizlar? Bu bilan birgalikda mana endi aytkim keladi-yu, lekin ichimda qanchalik mehnat ketishini bu xokkeyni arenani konsert o'sha arenaga konsertni zalga bezatish. Shu bilan birgalikda qancha ko'p insonlar qatnayapti. Shu nafaqat sahnada, atrofida kim yana kelyapti, shu Toshkentlik bolalar, qizlardan tashqari kim mehnat qilyapti. Chunki bu safar endi tashkilotchi bo'lib, bu safar menga mana shu Xudoim berdilar, mana shu sinov. Lekin eplayapmiz, chunki bu juda ham qiziqarli men uchun. Birinchi o'shani darajada bo'lgan turgan savollardan biri. Qanchalik qiziqarli bo'lyapti? Nima o'xshamayapti? Qana qilib shu ko'p savollarga javob topish? Va shu bilan birgalikda o'syapmiz. Juda menga yoqyapti bu protsess, lekin qiyin. Albatta omadli bo'lishiga ishonamiz. Sevara, muxlislaringiz yaxshi bilishadi. 23 dekabr sizni tavallud ayyomingiz, siz uchun muhim sana. Demak, bu yil eng katta sovg'a muxlislar bilan diydor bo'lsa kerak. Ularning olqishlari. O'zi bilasizmi, har yili o'shani niyat qilamanki, o'tib ketsin. Hech qanaqa o'tirish ham bo'lmasin, sekingina shu qor yog'sa-yu bas, men uchun. O'shanga eng katta sovg'a shudir, qor, o'sha tabiatni sovg'asi. Mana shu bilan birgalikda o'ylaymanki, shu konsertlarda hammamiz ashula etib, bir qanaqadir xursand bo'lib. Sevara, 14 ming tomoshabinni to'plash o'zi emasda. Bu o'zingizga juda ishonishingizdan dalolat menimcha. Endi Instagramda millionta podpischiklardan kelgan. Qanaqadir men o'sha cho'chidim birinchi. Chunki endi 2 kun ko'plar ham tushunmadi qanaqa qilib, lekin
Hayajonam katta bo'lmadi, chunki rus ishga o'zimizni so'ng'ib ketdingiz. So'ng'ib ketdingizmi? Ketib qoldi-da hamma o'sha yo'lma-yo'l odamlar, gaplar, planlar tuzish, qanaqa qilib kameralar. Savollarni bersangiz, men to'g'risi bilaman-da, qanaqa qilib nechta kamera bo'lish kerak. Chunki tashkilotchisiz. Chunki shu bilan birgalikda qaysidir tomonlama informatsiya ko'p kelyapti va juda ham professional tomonda o'syapmiz. Nafaqat men, balki o'sha atrofdagi odamlarim, shu bitta juda zo'r yaqin do'stim Ukrainadan kelib, Sasha Gardiyev degan bola. Undan ham katta tajriba, shu yilma-yil ishlab, u kishi ham juda yaxshi biladi qana qilib mana shunday bir katta zalda konsertlarni bezatish, o'zi chiroyli qilib, professional hamma tomonlama shu xudo xolisi shu bilan birgalikda rezultatni ham ko'rib, hammamizni o'zimizga havasimiz kelsin. Ilohim. Chunki bunaqa endi konsertlar o'tdi, ham yosh simfonik orkestr O'rinboyev Kamoliddin degan заслуженный дирижерimiz bor, shu bola bilan birgalikda hamma bolalar o'sha orkestrdagi xor bor, o'shalar bilan birgalikda yoshlar xor jamoasi ham bor, Yulduz Husniddinova bilan birgalikda hammasi ish qilib o'ziga yarasha juda ham bir tiniq ishini biladigan insonlar. Ular bilan birgalikda bizning ansamblimiz, yana ajoyib mehmonimiz bor. Repetitsiya jarayonida hammamiz kuyyapmiz, yashayapmiz. O'z qismimizni o'sha qo'shib mehnat qilyapmiz. Eng muhimi hammasi muxlislaringiz uchun. O'zimiz va muxlislarimiz uchun albatta, chunki o'zimiz miriqib chalmasak hech narsa o'xshamaydi. To'g'ri aytasiz. Demak, bu konsert dasturingiz qaysidir ma'noda boshqa xonandalar. Demak, bu konsert dasturingiz qaysidir ma'noda boshqa xonandalarga bir o'rnak bo'lasiz, o'zingiz bilan. Bilmadim-ku. Eng katta vazifa mana shu konsertda xudo xolisi Humo arenani, o'sha Ledovoy xokkeyni arenani konsertni zalga o'zgartirish, bezartirish, umuman qaraganda boshqa bir atmosferani berish. Unga ham o'zidan bo'lib qolmaydi bu narsa. Sevaraxon, bugun men uchun juda o'zgacha kunda, xursandchilik. Eng birinchi sabab siz bilan suhbatlashib o'tiramiz. Yana bir sabab bor, bugun onajonim 63 yoshni qarshi oldilar. Yo'g'i, ha, tabriklayman. Rahmat, rahmat. Sizning muxlislaringiz orasida ham onalar juda ko'p. Haligi qo'shig'ingiz bor-ku onalar haqida. Onajonim, o'zingiz shirin shakar so'zingiz degan bir. O'shandan ozgina xirgoya qilib bersangiz. Siz ham bilarkansiz-ku. Endi bizda unday iste'dod yo'q. Bugun degan qiynoqlardan uzoq oldim o'zimni. Erta desam ertalarning umri shuncha uzunmi? Nihoyat, ajoyib sovg'a bo'ldi menimcha. Albatta. Tabriklab qo'ying iltimos. Rahmat. Sevara, bilasizmi, sizning ovozingiz shunday sehrliki, xuddichi bir narsa bordi, tomog'ingizga xuddi o'rnatib qo'yilgandek. Shu savolni ko'p bersa kerak-ki, juda nihoyatda o'zgacha. Ohang o'zgacha qandaydir. Inson o'ziga tortadi. Ilohiy xudo xolisi bu juda katta bir prezent deyishadimi, podarok, mukofot, inom. A? Ham imkon. Bu men uchun katta mas'uliyat. O'shaning uchun har bir qadam bosgandan oldin ko'p o'ylayman. Sohir ovozingizga hech ham ko'z tegmasin deymiz. Ijtimoiy tarmoqda muxlislaringiz qatori men sizni doim kuzatib boraman. Sayohat qilishni ham yaxshi ko'rasiz albatta. Oxirgi marta qaysi xorij davlatida bo'ldingiz? Oxirgisi Ozarbayjon bo'ldi. Endi bu xorijmi yo'qmi? Bundan oldin Fransiyaga borib keldim. Men bilasizmi, menimcha endi hozirgi zamonda buni hech qanaqa bir qiziqarli joy ham qolmagan, chunki har birimizga bu imkon bor-da, hammamiz borib keldik. Lekin siz sayohatdan nima olasiz? Shuni bilmoqchimiz. Endi bugungi kunda sayohatlardan birinchi darajada ish, ikkinchisi tabiat, uchinchisi shaharda o'zi va odamlar. O'zi bu odamlar birinchi darajada turishadi, chunki muloqotga juda ham men o'zimni nima desa bo'ladi, ilgari uyalardim, lekin hozirgi paytda juda ham intilaman o'zim. Chunki odamlar bilan gaplashish, bilish, hayotini mazmunlarini aytib berishsa, o'zini hayotini aytib berishsa, mana shu narsalar men uchun juda ham bir qiziqarli. Yaponiyada bo'lganmisiz? Bo'lganman 2 marta. Birinchi shahar Tokio bo'lgan, ikkinchisi Shirataka, u endi qishloqqa o'xshaydigan joy.
bir xil paytlarda maymunchalar o'tirib, suvda, issiq suvlarda o'tirib, maza qilib, qor bo'lmasa ham hamma yoqda, ularchi ulovsa maza qilib, chunki bu endi juda bir foydali narsa, shu suv. Mana shu o'xshaydigan suvlarda ham biz ham cho'mildik. Va konsertlarni berib, odamlar bir oddiy, har bir mamlakatda o'zini shirin tomonlari juda ko'p. Sevara muxlislarga taqdim etgan har bir qo'shiq kliplaringiz tezda ommalashadi. Misol uchun yuqorida aytdingiz, tug'ilgan kunimda eng katta sovg'a bu qor yog'ishi deb. Qor yog'ganda birinchi bo'lib xayolingizga qaysi qo'shiq keladi? Menimcha, o'zingiz manimcha xayol qo'shig'i bo'lsa kerak. Hozir o'shani aytmoqchi edim. Xuddi men shu anu tilimda olayotgan o'sha gaplarni, xayol. Va mana oldimda oni shu iskustvenniy anu qor bo'lsa ham baribir hamda, baribir ham chiroyli chizilgan. Sizga ilhom bag'ishlayapti. Sizga ilhom bag'ishlayapti. Xullas, olib qochgum seni baribir. Qo'l uzamas. Dardlar bo'ynidan biz zerikdik, biz charchadik axir. Baxtlar kutib taqdir ko'nidan band bandidan uzillar qullar chekinadi moviy rang tunlar peshvoz chiqar anboyi gullar bizni kutar biz kutgan kunlar olib qochgum seni baribir qo'l uzamas dardlar bo'ynidan biz zerikdik biz charchadik-ku axir Yashang, sog' bo'lingiz. Shunaqa bir aytgim kelib ketdi. Sizga musiqiy sozning keragi ham yo'q. Keragi ham yo'q. Ovozingiz o'zida bor. Lekin sozandalarim bebaho. Shuni aytmoqchi edim-da, Sevara, siz endi iste'dodsiz. Lekin yaxshi qo'shiq, yaxshi ijod uchun jamoa muhim, to'g'rimi? Juda ham muhim, lekin bundan avval so'z muhim. Chunki kitoblar yonimda, ular bir endi katta darajada o'qituvchilarim meni, domlalarim. Chunki endi so'zsiz hech narsa kelmaydi to'g'risini esa man uchun. Endi kimga qarab hammasi har xil, lekin mana shu tomondan kitobdan eng birinchi o'sha so'z kelsa, undan keyin darrov musiqa ham kelib qoladi. Keyin esa bolalar kelishadi, hammamiz o'tirib olamiz, ijod qilamiz, xatolarni topib o'shalarni chiroyli qoldirib, chunki mana shu savolingizga javobda jamoa bizning komandamizda eng muhimi bir-birimizga mehr va eshitish. Bir-birimizni hurmat qilamiz, ham eshitamiz bir-birimizni. O'shaning uchun o'tda yo'q endi mana ijodkor va muzikantlar. Biz baravar deb o'ylayman, baravar deb ishlaymiz hammamiz. Hech kimning fikri siz uchun muhim emas deb tuyuladi. Siz uchun kimning fikri muhim? Yaqinlaringiz haqida bilmoqchiman. Ayam, chunki mana ayam mani do'stim. O'zi mani do'stlarim serob, to'g'risini aytsam, kammas. Hammasi yilma-yil, shu 20 yildan ortiq do'stlarim bor. Qizlar ham bolalar. Hammamiz bir endi biz ham bir jamoa biz. O'syapmiz. Xudoga shukr, hammamiz o'zimizga yarasha intilisham bor bir-birimizga o'shani tushunam. Yaqindagina muxlislaringizga yana bir sovg'a, Yurak nomli qo'shig'ingizni klipi bilan birgalikda taqdim etdingiz. To'g'risi klip meni e'tiborimni tortdi. Qandaydir falsafiy ma'no bor, ranglar unda. Kimgadir yoqmaydi, kimgadir yoqadi. Ma'noni ko'rsatish mumkin, kamdan-kam. Asosan bu kichkinagina ideya bo'ladi, shu atrofida bir nimadir. Lekin bu so'zni Usmon Azim yozganda. Musiqa sal yengilroq chiqib, lekin o'tdi bir necha yo'nalishlar bor ichkarida o'sha qo'shiqda. Kimdir tushunadi, kimdir tushunmaydi. Endi avvalambor o'zim tushunsam-u, katta gap. O'shandan qora ranglar, unda sizni paydo bo'lishingiz sarqil liboslarda. Mana shu qo'shiqlar ham. Va sizning yoshingizga ham to'g'ri keladigandek klip to'g'ri. Kayfiyat bag'ishlaydi har bir insonga. Sal endi anu sizdan kattaroqlar har doim so'rashadi, nima bo'lyapti o'tdi, sakrab yuribsiz. Qanaqadir kiyimlar rang-barang. Men aytmoqchi bo'lgan gap, mavzu sizlarga sizlar uchun aniq qotganim yo'q, birinchi darajada o'zimga yoqishi kerak birinchidan. O'zimga o'zim tushunishim kerak va albatta shu ma'no borligi uchun
eng birinchisi shu. Endi klip yengil chiqqani ham yomon tomoni yo'q undan. Menimcha bu juda zo'r vigrishli momentlar. Lekin yutuqlari ko'p. Yutuqlari ko'p, lekin men ko'proq qo'shiqqa ahamiyat beraman mana shu ishimda. Klipga emas, qo'shiqqa, lekin klip yoqqan bo'lsa ma'qul. Menga ham bu xursandchilik to'g'risi. Keling, imkoni bo'lsa mana shu qo'shig'ingizdan ham hikoya qilib bering. Yurak a? Albatta. Yana soxildi deraza yoniq ruham o'zini qiynarmish ucha yurak daryolarda kechasan aniq. Tashakkur, tashakkur. Sevara, siz yulduzsiz. Barcha muxlislaringiz sizni sahnada ko'rishadi, kliplarda, ijtimoiy tarmoqlarda, tadbirlarda. Lekin baribir oddiy ijtimoiy hayotingizga qiziqishadi. Kun tartibingizni bilmoqchiman. Mana ertalab uyg'ondingiz. Kunni yoga bilan boshlaysiz, to'g'rimi? Yo'q. Hozir yo'q, unda emasmi? Yoga tushda bo'ladi. Hozirgi kunlarda endi uxlab olsammi, katta gap, chunki mana bugun rizq qiynali qo'shiqlar bilan to'g'risini aytsam, so'zlar bir xil o'shani bir qaysidir qo'shiqlarning so'zlarim esimda qolmayapti shu tashkilot bilan shug'ullatganim uchun. Ertalab turgandan keyin shu chizani yusiz bas chop tezlik o'shani mashinangizga o'tirdingiz, ketdingiz, kofe bitta qilasiz, o'sha oddiy o'sha oddiylikka rasaniqi intilyapman. Juda ham yoqyapti, juda ham tortyapti o'ziga. Bo'ldi, ketdik, ishga bordik, otlandik, repetitsiya, chunki bu jarayon 3 oydan 4 oydan beri ketyapti-da. O'rganib ketadi-da baribir odam. Mana sizlarga o'xshab-da biz ham. G'irt o'sha ishchilarga o'xshab, borib ishlab qanaqadir oddiy bir kiyinib, o'zingizga ham qaramay, mana hozir yaxshi ham vaqt bo'ldi, oynay bor ekan, o'zingizga rasmingizga pardoz qo'ying. Bilmadimmi? O'zi ham mana kiyimlarim XL dedi-yu razmer. Kiyimlarim XL dedi-yu razmer. Katta razmerlarni olamanda shu bilan o'shalarni ichida men kichkinagiz deb ko'rinaman. Aziz muxlislar, yana bir bor eslatib o'tamiz, studiyamiz mehmoni O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, Do'stlik ordeni sohibasi Sevara Nazarxon. Suhbatimizni kelgan joydan davom ettiramiz. Sevara, ko'pchilik aksariyat ayol xonandalar sahnaga chiqishdan avval bashang liboslarda chiqishni xush ko'radi. Lekin siz uchun kiyim birinchi o'rinda emas. Intervyularingizni birida ko'rib qoldim, sahnaga chiqqanda xonandaning qo'li gapirsin, ko'zi gapirsin, eng muhimi shunda dedingiz. Bu sizdagi o'ziga xoslikmi? Eng muhimi o'zi aslida sahnaga toza oyoq kiyimga o'sha ahamiyat bersanglar, bas, chunki toza bo'lish kerak. Sahna bir muqaddas joy deysizmi? Toza joy. Hurmat bilan, hurmat izzat bilan endi chiqsangiz, qadam bossangiz katta gap. Lekin kiyim qiziq qoldim o'zi aytinglar menga. Sizlar chiroyli o'tiribsizlar, to'g'risi. Men uchun bu buvan ko'zlarim dam olyapti. Eng asosiysi shu, nimada, ma'noda qo'shiqni eshitasiz-ku, kiyimiga ham qaramaysiz, agarda qo'shiq yuragingizga ketgan bo'lsa. Kerak emas bu ikkinchi ham, uchinchi ham anu joyda turmaydigan narsa, chunki bu kiyim 5 sekundga o'sha tortadigan momentlardan biri. Undan keyin agarda o'xshamay qolsa kiyim o'sha anu kuy davom etaverasiz anu ko'rish o'sha rastrel qilish ahamiyat beri qanaqa tuflar ko'yniga chunki o'tib ketsin bu qo'shiq tezroq mana shunaqada. Sizning go'zalligingiz mana shu samimiyligingiz. Nasib qilsa konsertingizni yaxshi o'tkazib olasiz. Yangi qo'shiqlaringizni ana shu konsertda biz ham tinglaymiz muxlislaringiz qatorida. Lekin hozir bilasizmi? O'sha vatanparvarlik ruhidagi eng mashhur qo'shiqlaringizdan biri. Sizni tashrif qog'ozingizga aylangan Ulug'imsan vatanim qo'shig'idan ozgina xirgoya. O'shani birga aytsak bo'lardik biz. Bajonamiz. Qo'shiramiz. So'zlarni yoddan bilamiz, to'g'rimi? Qo'shiramiz. Dilmurod anchayin. Shodon kunim gul otgan sen, nolon kunim yupatgan sen, yuzing bosib yuzimga singlim deymi onammi, ilig'imsan vatanim o'zingsan. Sen shohlari osmonlarga tegib turgan chinorim o'zingsan. Ota desam qizimdek
bosh egib turgan o'sing, ulug'imsan vatan. Sevara, sizni vaqtingizni ko'p olmaymiz. Sanoqli kunlardan keyin sizni katta bir imtihon kutmoqda muxlislar oldida. Albatta omadli bo'lishiga umid qilamiz. Bugun vaqt ajratib studiyamizga kelganingiz, bizni va muxlislarni o'zingizni sevimli qo'shiqlaringiz bilan kayfiyatimizni ko'targaningiz uchun sizga alohida minnatdorlik bildiramiz. Fikr tutaylik, ichimizda yashasin va shu bilan birgalikda musiqa balkim bizning nafaqat do'stimiz, qaysidir savollarga javob bo'lsin musiqada. Mana shunda bir bizga katta siz aytganingizdek imtihon. Nafaqat bu konsert, butun hayot. Sog' bo'linglar, katta rahmat. Taklif qilganingiz uchun rahmat. Xush ko'rdik. Hamma narsaga ulguring. Yest, ko'rishguncha. Rahmat. Aziz muxlislar, hozir yangragan qo'shiqning sehrli ohangi kun davomida hamrohingiz bo'lsin deya sizlar bilan xayrlashamiz. Albatta. Eslatib o'tamiz, xizmatingizda Assalom O'zbekiston ko'rsatuvining chorshanba soni ijodkorlari bo'ldik. Ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr, sog' va salomat bo'ling va albatta O'zbekiston telekanalida qoling.